Demek ki yana bir bor aytib o'tamiz, bu so'zlarni qanchalik aytishimiz, qanchalik ko'p marotaba ta'kidlasak arziydi, chunki Jannat makon o'lkamizda mana shunaqa bir ulug' allomalar yurti ekanligi, qolaversa mana shunaqa ulug' qadamjolar borligi bizni faxr iftixorimiz, qolaversa biz bundan har doim g'ururlanamiz va faxrlanamiz. Dunyoning barcha mamlakatlaridan, dunyoning ko'p davlatlaridan aynan mana shu Buxoroga tashrif buyurayotgan sayyohlarimiz ketib uzilmaydi, har doim to'rt faslda ham mana shu yerda juda ham ajoyib ziyoratlar bo'layotganligini, turli mamlakatlardan xorijliklarni kelayotganligini ko'rib yanada kishi juda ham faxrlanib ketasan, shunday bir ulug' diyorni farzandi ekanligingdan. Shunday ekan, bugun biz qo'zg'olonchilar jamiyatini 90 yilligi oldidan tayyorlayotgan ko'rsatuvimiz oldidan biz mana shu yerdagi Buxoroi Sharifdagi ziyoratgohlarni ziyorat qilib, so'ng ko'rsatuvlarimizni tayyorlash va ular bilan birgalikda mana shu yerda turkum lavhalarni tayyorlash va shu bilan bir qatorda aynan mana shu yerda olingan ma'lumotlarni sizga yetkazishga harakat qildik. Bu yer albatta G'ijduvoniy hazratlarini o'sha bir ulug' makonlari va qolaversa o'sha bizni Buxorodagi yetti pirning eng katta ulug' pirlari. Yana shuni ma'lumot o'rinda aytib o'tmoqchimizki, agar kimda kim mana shu yerni ziyorat qilsa bir necha bor o'sha hajni ziyorat qilgan maqom beriladi degan so'zlar ham bejiz emas. Albatta biz sizlarni ham mana shu ziyoratgohlarga chorlab qolamiz, chunki ziyorat albatta o'sha qilingan yaxshi niyatlarni ijobati va sog'lik uchun koni foyda ekanligini payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam ham ta'kidlab o'tadilar. Demak, keling, ichkarida biz o'sha yetti pirni joylashgan joylari va xaritalarni sizning e'tiboringizga havola etamiz. Bu esa albatta ulug' buyuk bobokalonimiz Mirzo Ulug'bek hazratlari tomonidan bunyod etilgan maqbara va madrasa. Demak, shuni bitta olib chiqaylik. Demak, Mirzo Ulug'bek hazratlari tomonidan qurib bitkazilgan mana o'zingiz guvohi bo'lib turibsiz, mana bu hujralar, bu yerda yaxshi niyat bilan tashrif buyurgan insonlarni albatta niyatlari ijobat bo'ladi. Biz ham yaxshi niyat qilyapmiz, butun yurtimizda tinchlik bo'lsin, xotirjamlik bo'lsin. Mana bizni yaqinlarimiz, do'stlarimiz, qadrdonlarimiz hamisha omon bo'lishsin, bizni taniganlar, bilganlar hamisha baxtimizga omon bo'lsin. Mana demak, yetti pir joylashgan joylari Buxoroning Abduxoliq G'ijduvoniy hazratlarining mana maqbaralari birinchi o'rinda va qolgan yetti pirlar Buxoroning har tomonlarida joylashgan. Mana shularni ziyorat qilish hammamizga nasib etsa ilohim, mana shu asl holicha saqlangan mana ishlar va hujralar. Hujrada albatta o'sha o'quvchilar bo'ladi. Ziyoratlar qabul bo'lsin, hammamizga Alloh rozi bo'lsin.